Oh, assalomu alaykum. Voy, jigarlar, shuna tush ko'ribman. Tushimda qanaqadir olmosli minora qishlog'imizga paydo bo'lib qolibdi. O'zi nima, san qishloqda yashayapsan deb so'raydiganlar diqqatiga. Oldin mani do'konim bor edi. Xo'jayinni qo'lida ishlardim, keyin u xo'jayin qarzga botib do'konni sotib yubordi. Mayli, man oyligimni oldimda, mana shunaqa chiroylikkina uy sotib oldim. Endi ko'chaga chiqaylikchi. Yomg'ir, yomg'irni men judayam yomon ko'raman. Bo'pti, qani. Tushimda ko'rgan narsam yonmayo, yonmayo. Bunga chiqish shart. Agar nima borligi, kim uni qo'ydi? Nimaga qo'ydi ekan? Yo, стоп, стоп, стоп. O'zimni narsalarimni tayyorlab olay. O'zi bilasizlar, bular narsalar xavfli bo'lishini. Bular вообще jonga tegib yuboradi. Xo'sh, birinchi, voy, zombilar ovozi kelyapti. 100% tepada zombi bor. Oppala. Parkur, man parkurni yaxshi ko'raman. Parkur. Sizlar ham parkur qilganmisizlar? Hech bo'lmasam bir marta bo'lsa ham parkurdan o'tganmisizlar? Kommentariyda yozib qoldiringlar. Iltimos, undan keyin obuna bo'linglar. Hech bo'lmasam 20 ta bo'lay. 16 taligimcha yaqinda qaysidir yaramas obunasini qaytarib ham olibdi. Endi mana shunaqa qilib yonma-yon. Ya, assalomu alaykum, брат, yaxshimisiz? Bu братан larimiz что-то не то da. Hammang endi o'limga mahkumsanlar. O'zingcha kelib olding. Ha, bo'ldi, yaqindan ham urishaman. Любой ni. Ya, yaramaslar. Bu parkurdan mani ular tushirib yubordi, yaptinga yag'im. Mayli, parkurdan o'tish ham problema emas, lekin ko'z ko'zga tushganda uchrashamiz. A, mana bet ferma. Hozir bunday qilay. Hoppa. Robinga o'xshatasizlarmi sizlar ham mana shuni? Hoppa. Endi mana shu yerdan o'lasan. Ajalingni qabul qil. Ya, o'zim tushib ketdimi? Bo'ldi, ajalni qabul qildi bechora bola paqir. Yosh ketdi. Shu yil tug'ilib, shu yil o'ldi. Hoppa. Endi bu yerdan sakraymiz. Mana, mana sallaga, mana sallaga, mana sallaga, mana sallaga. Evoy, kichkina bola paqir. Bola faqir. Mazza o'ynash. Mayli, biz o'ynagan kelmaganmiz. Ana kichkina bola faqir qani? Bo'ldi, o'laversan. Devor darasiga tiqilib o'lyapti что-то. Mayli, bizga u kerak emas, biz tepaga chiqishimiz kerak. Tepada bizga kerakli narsalar bo'ladi. O, bu yerda qandaydir sandiq, qanaqadir konstruksiya. Eva. Bu yerda emas. Inventarimda ham blok yo'q. Yoqmayapti, mayli, bizga sandiqdagi muhim. O, suv va lava. Xo'sh, demak, men o'zimni aql salohiyatlarimni ishga solgan holda bu yerdan tosh generatori kerakligini bilib oldim. Bo'ldi. Xo'sh, nimani o'rnay olaykin? Bu ikkitani, mayli. Tezda qo'yaman, bo'ldi. Xo'sh, suvda yo. Juchcha qo'ldi. Mana mashkimni qo'ysa, o'zimizni kerakli narsalarimizni olib olamiz. Hozir endi mana uni olamizda kovlaymiz. Bizga adashmasam 20 ta blok ketib qolishi kerak. Unchalik katta basubet. Hoppa. Shu tarafga ket. Sani ham sindiraman. Hammangni bitta-bitta sindiraman, ishonlaring. Bittangiz ham qolmaysiz. Hoppala, hoppala, hoppala. Hozir qani nechta bo'ldi ekan bular? Endi 5 tami? Men ko'proq bo'laman. Hammasi ham tushmayapti. Cho'ta ko'pchiligi lava etib halok bo'lyapti bechoralar. Mayli, sabr. Yo'q. Ana ham lava tushib ketdi. Shu tarafga ket. Ana yo'q, nima bular lava tushib ketaveryapti. Lava tushma, hech qaysing, hammang keraksan menga. Yo. Ishqilarimizni sindirib, yo'q, sindirib yubormasdan. Oppa, oppa, sani ham. Yaxshi ham olmas ekan bo'ri. Bu yerda adashmasam 20 ta bor. 18 ta, yana ikki dona kerak. Yana bir dona. Ana, 20 ta blok bo'ldi. Adashmasam, ha, tejamkorlik degan narsa bor manda. Bu yerda bunday sapchiymanda, oppa. Mayli, kerak emas edi. Kelgan balo qazo o'shanga ursin. U havoda uchdi o'rganilsa. Bu oddiy баг ekan. Unchalik ham ko'p kerak bo'lmadi lekin. O, mana manimcha, mana yerdan krisali qilishni yo'lini topdim. Mana, hammangni bitta bitta qo'yaman, ma keragi. Зачарованный oltin olmalar bittasini yemayapman. Nimaga ekan, a? Xo'sh. Mana senga. Yonma-yon. Qaysi bilan uryapsanlar? Mana sen. Yaxshiyam manda bitta zo'r sehr bor. Ha, mayli. Gap bu endi haqida bas. Oppa. Oppa. Hozir bu yerda yana qanday qilib chiqaman? Ha, blokim bor, shu ham kallaga kelmaganini qaranglar. Oppale. Bu yerdan просто assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum qilamiz. Hozir bu yerdan bu yerda adashmasam, ha, xuddi o'ylagan narsam bor ekan. Inventardan. Чё-то biz Nezerda birorta akaxonlarni ambulatoriyaga admin qilishimiz kerak. O mana. O, mana shu blok havosidagi Miyaki. O, xayr ukam. Yonma yo bat o'rmonzor ekan. Yo, bu yerda yana bitta anaqa bor. Ha, manimcha, зачарованный oltin olmani yeyish vaqti keldi. Mana sanlarga yo. Hozir man voy! Jichcha qoldi, ko'rdilaringmi? Jichchagina qoldi. Bu bratanlar bilan hazillashmaslik kerak. Hozir endi qanday chiqaman? Shuni ham o'ylamaganda qara. Kallangga sani. Oppale, bundan bitta, zelyalar, yo, mana kerak bo'lsa hozir. Oppa. Hozir men o'ylashimcha, ani spamnerlar sindirish kerak. O'shani sindirsa, hammani krisalar yo'qoladi. Oppale. Allaqachon bir ikkita blogim tugadi. O, ana. Ay, o'la, qo'rqitib yubording, kallangga aytuvdim. Oppa, oppale. Oppale. Anilar emaslar, jonga dedi, mana senga. O'zingcha menga makkillaysan. Makkillama, o. Yo, yaramas, yaramas video. Bor yo'qol ajalingni o'sha yerda qabul qil. Yaramas, patchoq effektini edi baribir. Oppale. Oppale, oppa. Oppa, pap, oppala. Hozir mana shuni shuncha, hozir men tezdan spamnerlar sindirib o'sha portaldan chiqsam nimadir bo'ladi deb o'ylayapman. Qandaydir obsidianli devor. Ana, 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 ana. Kelyapti. Ma senga, ma senga. O'tirib olamiz, o'tirib olsanglar endi bizni o'chirish problema. Mana hammangni o'ldiraman. Bittangiz ham qolmaysiz. Mana, mana senlarga. Manimcha ko'psizlar, bratlar, jicha sekinroq kelinglar, iltimos. Tezda kelinglar. Biror 2 soatlarda kelinglar, iltimos. Menga bunchalik tez kelishinglar kerak emas. Voy, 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 voy. Voy, voy. A, ana. Ana sassiqcha, iyo, voy. Menda taktikam yetib keldi. Shunchaki meni qilib. Judayam ko'p mana qilib. Menga rosa ko'p blok kerak. Просто так ular arqamdan quvlayapti, bo'ldi. Joy, jonim, jonim, jon, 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 jon. Ha, ularni uzoqlashtirdim. Endi mana sizlarga hammasini sindiraman. Ana, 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 sinyapti, sinyapti, sinyapti. Va ular ko'payyapti, ular просто ko'payyapti. Ё-моё. Ana, bo'ldi. Endi yana ularni uzoq olib ketamiz. Uzoq olib ketgandan keyin yo anetdan ana ham hujum qilyapti, yaramas. Mana, sindirmadi, sindirmadi. O'l, sindirolmayapman. Кирка da qoqyapman bularni. Men hammangni o'ldiraman. Ana, ular kamayapti, ular kamayapti просто. Ish, blok bormi? Ha, blok bor. Blok bor. Mana, inventarda ochishga qo'ymayapti. Ha, ana, ana, ana. Bo'ldi. Mana, Mana, Jicha qolyapti. Yo, yo, o'tmayman, o'tmayman. Hali mani qiladigan ishlarim bor. Mana, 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 mana. Ha, qochamiz endi. Hozir 6 sekund. Do'stlar, mana men boshqa masjidga kelib hamma narsalarimni qaytarib oldim endi. Endi mana ular meni o'ldirmoqchi. Ha, mana olovga qarshi kuchni yoqdik. Endi xohlaganimcha olovli o'qingni otmaysanmi? U mana undan kalla ham tushdi, qoyil. Bo'pti. O'zi 2-3 ta qoldi. Hammani ularni sindirishga ham ulgurdim. Hammasiga ulgurdim, ishoninglar, chunki men zo'rman. Bo'pti. Biz o'zim maqtab olaman. Bir красавчик bo'laman dedim. Mana uni kalla tushdi. Kallani olmasdan ketmayman. Oktagonliga sizlar kimga balet qilasizlar? Hozir Vizirga qarshi, Vizir kamondan o'tyaptimi? Sizlar ham buni ko'ryapsizlarmi? Vizir kamondan o'tgan holati bo'pti. Yo'qmi-yo'q. Ya, boyvachcha. Men kim uchirib yuboryapti mani? Mana senga. 3 ta vizirni kallasi bor. Hozir qayerdasan? Bo'pti. Xo'sh, biz hamma ishni uddaladik menimcha. Magma ko'p emas senga. Bratishka, men bilan o'ynashma. Endi bu yerdan просто qovunga o'xshagan portalni saqlaymiz. Musorim ochib ulgurdim. Do'stlar, menimcha bugungi video juda ham qiziqarli bo'ldi deb o'ylayman, lekin baribir biz xo'jayin topolmadik. Buni kim qo'ygan? Ha, bo'pti. Do'stlar, sizlar bilan Farg'onalik bola bo'ldi. Yana shunga o'xshagan videolar chiqishini xohlasanglar, like va obuna bo'linglar. 20 ta obunachi bo'linglar, endi insof bilan-da. Bo'pti, xayr jigarlar.